Platonda g'or hikoyasi bor. Faylasufni g'orga kirsangiz deydi, balki eshitgandirsiz, avvalam jonli efirlarda bir bu haqida aytib o'tgandim. G'orga kirsang deydi. G'orni ichida hech qachon tashqarini ko'rmagan odamlar bo'lsa deydi. Oyoqlari kishanlangan, qo'llari kishanlangan, bo'yinlari kishanlangan odamlar bo'lsa deydi. Sen deydi, ular deydi ko'rgan narsa yagona narsa shu ki deydi. Orqasida yonib turgan olovni dan kelgan nur ularga tushib, ularni soyalari g'orni devorlariga tushgan va ular tug'ilgandan buyon ko'rayotgan yagona narsalari o'sha g'orni devorlaridagi o'zlariga tegishli bo'lgan soyalar deydi. Soyalar. Sen borsang, qarang, majburlab uni o'rnidan turg'izsang, majburlab o'zingga qaratsang va yana majburlab tashqariga surib chiqarsang. Mana shu yerda majburlab so'zi 3 marta ishlatiladi. Qarang, majburlab turg'iz, majburlab o'zingga bur va majburlab tashqariga chiqar. Bekordan bekorga 3 marta ishlatilmaydi. Gohida insonlarni bir narsaga majburlash kerak bo'ladi. Masalan, bizni boshimizdagilar, ya'ni bizga ish berganlar yoki ustozlarimiz yoki oilada otamiz, onamiz, akalarimiz, opalarimiz bizga bir narsani yoki maktabda ustozlarimiz majburlar ekan, bu majburlanish bizga yoqmaydi. Nafsimiz yomon ko'radi buni. Lekin ularni majburlashdan maqsadi bizga bir ziyon berish emas edi. U bizni g'ordan chiqarish edi. Bizni turolmayotgan joyimizdan turg'izish edi. Qaralmayotgan tomonimizga qaratish edi. Chiqolmayotgan joyimizdan chiqarish edi. Endi chiqararkan siz uni g'ordan chiqish ikki xil bo'ladi. Ichkaridan tashqariga chiqadi yoki pastdan yuqoriga chiqadi. Bu g'ordan chiqishda ikkalasi ham bo'laveradi. Ham ichkaridan tashqariga, ham pastdan tepaga. Endi g'orda hech qachon yorug'likni ko'rmagan odam g'ordan chiqarkan birinchi sodir bo'ladigan voqea nima? Birinchi sodir bo'ladigan voqea uni nima bo'ladi? Ko'zlari qamashadi. Nimadan? Yorug'likdan. Har doim biz bilmagan narsalarimizni bilarkanmiz. Bilmaganimiz mavzularga duch kelarkanmiz, bizni aqlimiz qamashadi. Fikrimiz qamashadi, qabullanishimiz qamashadi. Lekin sekin-sekin u narsalar davomiy bo'lgani sari biz unga o'rganamiz. Masalan, g'ordan ilk chiqqan odam quyoshga birdan qara olmaydi. Nega? Chunki ko'zlari o'rganmagan unda yorug' narsaga qarashdi. Balki u oyga qarar. Balki oyga ham qaramas. Oyni suvdagi aksiga qarashdan boshlar. Birozdan keyin ko'zi oyni suvdagi aksiga o'rganadi, keyin oyni o'ziga o'rganadi, keyin sekin-sekin quyoshga o'rganadi. Haqiqatlarni qabul qilishga, ilmni, bilimni, yorug' narsalarni qabul qilishga o'rganadi. O'zini bir umr haqiqat deb bilgan g'orni ichidagi haqiqatlari haqiqiy haqiqat emasligini, kamchiligi borligini, dunyoda u bilgan narsalardan boshqa narsalarim borligini nima qiladi? Anglab yetadi. Endi dunyoni kezaman deydi. Yana o'rganishda davom etaman, uchaman deydi. Ana o'sha payt uni g'ordan olib chiqqan odam aytadi, "Yo'q" deydi. "Sen qanday qilib o'zing bilib olding, bo'ldimi? Seni g'orda qolgan, sen bilan birga tug'ilgan, sen bilan bitta joyda yashagan, yaxshi yomon kunni birga o'tkazgan odamlarni unutasanmi?" deydi. "Yo'q, sen endi g'orga qaytib kirasan" deydi. "Ularni bitta bitta olib chiqasan" deydi. Nega bunday deydi? Biz bir narsaga erisharkanmiz, go'yoki biz bunga erishdik. Bizni kuchimiz bilan bo'ldi bu deb o'ylaymiz. Aslida unday emas. Aslida bizga yonimizda kimdir bor edi, bizni o'rnimizdan turg'izib qo'ygan, g'ordan olib chiqqan, oyni aksiga qarashni o'rgatgan, oyga, quyoshga qarashni o'rgatgan kimdir bor edi. Biz uni hammasiga o'zimiz erishmadik va o'zimiz erishmaganimiz uchun bunday xudbinlik qila olmaymiz. Biz endi biz erishgan nuqtaga hali yetib kelmagan,
Hali biz bilgen narsani bilmagan g'ordagi do'stimizni unutmasligimiz kerak. Endi uni oldiga nima qilamiz? Qaytib kirishimiz kerak. Endi keyingi savol. Ko'zlari yorug'likka o'rgangan, quyoshga bemalol qarashga o'rgangan, oydin, ma'rifatli biri g'orga qaytib kirarkan ko'zlari nima bo'ladi? Yana qamashadi. Endi nimadan qamashadi? Endi qorong'ulikdan qamashadi. Bilimli odamlar bir narsani tushunib olib, bilimsiz odamlarni davrasiga kirsa, xuddi ana shunday qalblari qamashadi. Lekin sabr qilish kerak. Ularni ham ularga chiqib endi, "Ey do'stlar, bu g'or yolg'on ekan. Tashqarida haqiqiy hayot bor ekan, bilim bor ekan, ma'rifat bor ekan. Yuringlar birga" desa, boyagilar ishonadimi unga? Darrov ishonadimi? Ishonmaydi. Nega ishonmaydi? Chunki ular u aytayotgan narsalarni hech qachon tushunmaydi. Chunki ko'rmagan, chunki bilmagan, chunki eshitmagan, birinchi marta eshityapti. Qanday qilib darrov qabul qilsin? Biz yonimizdagi yo'lini biroz yo'qotayotgan yoki haqiqatlarni qabul qilmayotgan, hayot haqiqatlarini mensimay yashayotgan odamlar ham xuddi shunday. O'shaning uchun rivojlanishni eng katta omillaridan biri men deyishdan voz kechishdir. Biz deyishdir. Biz degan odamlargina yangi nuqtalarga ko'tarilishi mumkin. Siz o'ylamang, tog'ning tepasiga men chiqaman deb va chiqsam eng katta yutuqlarga erishaman deb. Yo'q, biz yillar davomida qiynalib, azob chekib, qo'llarimiz tikonlarga nima bo'lib, tizzalarimiz shilinib chiqqan o'sha tepalikda 1000 yildan beri chumoli yashaydi. Million yildan beri pashsha uchadi u yerda. Ya'ni biz o'sha azoblar bilan chiqqan joyda. Ya'ni biz bir narsalarga erishdik deb qilgan katta-katta o'zimiz uchun qo'ygan marralarimizni, baholarimizni odamlar ancha bo'lgan. O'shaning uchun men yetib boraman, men oshib ketaman, men tezroq yuraman. Emas, yo'q. Biz har bir jamoaning rivojlanishi bizga bog'liqdir.